Salam dostlar, bugün siz bilamiz Samsung Galaxy S22 serialini suvga ishlashni test qilib ko'ramiz. Samsung Galaxy S22 Ultra. Video zo'qsamiz. Undan keyingi telefonimiz Samsung Galaxy S22 Plus. Video bo'lsamiz. Mittoymi Samsung Galaxy S22 ni o'zi. Ma'lum bir vaqt o'tdi, endi esa telefonlarimizni olamiz. Videomuz to'xtamagan, endi buni to'xtatamiz. Va mittimi o'yiz? Yozning issiq kunlarida mana bunday ajoyib dam olish maskanlariga kelib, o'z emotsiyalaringiz, ya'ni video va rasmlaringizni esdaligicha olib qo'yish uchun sizga S22 serialimiz ayni muddaodir. Juda zo'r.